Assalomu alaykum, Xorazm sadosi obunachilari. Yangi yil bayramlaringiz muborak bo'lsin. Hazorasp bozorindamiz. Bu yerda har doimgidek Enajon aytgan yoniga kelib, sizlarga kerakli bo'lgan tovarlarni, narsalarni reklama qilib ketamiz. Bugun bayram kuni, bir kun oldin 30 числа na savdo avjida, xalq shu yerda. Hamma bayram kayfiyati bilan yuribdi xullas. Mana shuni giringlar. Mana bu yerda ha. Har doim buning savdoni bilasizlar o'zingiz, ana janob aytgan oldinda savdo kuchli bo'ladi. Ha. Xalq shu yerda yana. Ha. Ana shunday gaplar. Ha. Siz tishingizni yapmang. Qisliqmang. Ana shunday. 40dan 40dan. Shu men sotib olaman 40dan. Bilaman. Sadosiga da 40dan. Tovarlar oldik. Ana. Ana bular 40 dan deydi. 40 ming so'mdan gulli pompaslar natural. O chetkilar, chetkilar ne? Romlarni 10 ming so'm bo'ldinglar, romlarni. Natural pompa. Romlarni 10 ming so'm. Tayyora 90 ming so'm. Ötke ötüp bering. Tayyora. Hozir hammasini o'zim ketib. Mana bulari 40 ming so'm. Ana. Mana hamilonlar. Hamma hep yasalmayın. Assalomu alaykum, kelinglar. Sakalmısınız? Mana. Ana. İnternetden çıxarsa ölməyiniz. Xankalı blogerlerimiz ham geldiynem. Hemmeni bayram bilan tebrik Bunu yeni ediyorum. Hemmeye yangi yil davom et halkımıza. O'zingiz bayram bilan tabriklaymiz aytga. To'ydan Obunachilardan boshlanib bundan. Hemmenin. Aytganingiz kelsin. Hemmeni xonadonda to'y bo'lib tavallara kelavergilar deb yetab qolamiz. Niyatingizga yeting aytga. Siz ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2025-yilda qilgan ishlaringizda 2026-yilda Xudo xohlasa ko'prog'ini qilib xalqimizga xizmat etaylik. Joningiz sog' bo'lsin. Uchadan bu. Yana. Bo'lsa hamma Shunday gaplar. 1000 so'm tashlab beryapman. Anında bolalarning 25 yil kiyimlari. bering. Ana, Tayyori 90 ming so'm ina, ishtoni xalati. ana, Ana. ana, Oltin svet bilan qo'shma svetlar halol, ina. ana. Tayyori 91 tikish pulina, metri 25 ming so'mdan. Ana metr 25 dan tayyor 90 ming. Turib boringlaringiz. Ana, Tayyori 90. 90 ming so'm tayyor. Bir bilsizlar. Ana. Bor ina, hamma svetlar bor ana. Yo'gi deysizmi, qizili deysizmi, pachkada hamma ranglari bor. Ana boshqa svetlar ana unda. Давай. Ana, ana shunday gaplar obunachilar. Qo'shaylari ko'p 25 ming so'mdan. Belyuqlar bular 50 ming so'm. Bular ham 25.